O'zbekiston aholisi salkam 38 milliontaga yetdi. Obuna bo'ling. Aholi soni bo'yicha hududlar reytingi bilan tanishamiz. 14-o'rin 938 500 kishi bilan Sirdaryo viloyati. 13-o'rin 1 million 103 ming 300 kishi Navoiy viloyati. 12-o'rin 1 million 551 ming 700 kishi Jizzax viloyati. 11-o'rin 2 million 40 ming 700 kishi Qoraqalpog'iston Respublikasi. 10-o'rin 2 million 45 ming 700 kishi bilan Xorazm viloyati. 9-o'rin 2 million 89 ming kishi Buxoro viloyati. 8-o'rin 2 million 974 ming kishi Surxondaryo viloyati. 7-o'rin 3 million 134 ming kishi Toshkent viloyati. 6-o'rin 3 million 145 ming kishi Toshkent shahri. 5-o'rin 3 million 158 ming kishi Namangan viloyati. 4-o'rin 3 million 488 ming kishi Andijon viloyati. 3-o'rinda 3 million 674 ming kishi bilan Qashqadaryo viloyati. 2-o'rinda 4 million 181 ming kishi bilan Farg'ona viloyati hamda 1-o'rinda 4 million 336 ming kishi aholisi bilan O'zbekistonda eng gavjum deb Samarqand viloyati aniqlandi. Ushbu raqamlar O'zbekiston Milliy statistika qo'mitasi tomonidan taqdim etilgan bo'lib, 2025-yilning 1-iyul holatiga ko'ra, yurtimizda aholi soni 37 million 859 ming 698 tani tashkil qiladi. Shunda o'zbekistonliklar yiliga taxminan 740 ming 345 kishidan ko'payib borishmoqda va shu ketishda 3 yildan so'ng 40 millionlik marrani zabt etarkanmiz. Xo'sh, siz qaysi hududdansiz? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Ko'proq qiziqarli videolar esa doimgidek kanalimda.